Afg'onistonda Taliban hokimiyatni egallaganidan beri ishsizlik va qashshoqlik ko'lami yanada oshgan. Hozirgi vaziyat bois minglab odamlar mamlakatni tark etmoqda. Aholi iqtisodiy vaziyat juda og'ir ekanidan noliydi. Ramazon oyida narxlar yanada oshgan. Bu yil harildagidek emas, birozcha ma'lum iqtisodi zaif bo'lgan, narxlari qimmatroq bo'lgan, xavotirli bo'lmaydilar, shuning uchun narxlari sek qimmat bo'lgan har narsa bo'lsa. Endi dalil bekorlik, mana davlat keldi, rejim tag'ir edi, davlat boshqa bo'ldi. Tijorlarning mollarini qimmat qilgan. Xorij kishvarlar ham Afg'onistondan hech gap yo'q degan o'zlaridan biladilar. Taliban hukm surayotgan ushbu zaminda oziq-ovqat va yoqilg'i narxlari kundan-kunga oshib bormoqda. Buning ustiga qurg'oqchilik ro'zg'or o'tkazishni qiyinlashtiryapti. Ayni damda Ukrainadagi urush ta'siri Afg'onistongacha yetib kelgan. Afg'onistonga nisbatan xalqaro e'tibor susaygan. Afg'oniston mamlakatki bizdanki bizda faqir kishvar. Har joyga urush bo'lsa, avvalintarin mushkili unda Afg'onistonga bo'ladiki, vala mana qimmat bo'ldi filoni joyga urush. Mazbuzdiki, bu joyga urush bo'lgan bir ko'maklar bad bo'lgan bir narsa bo'lgan, menda hech tavajjuh yo'q. Albatta, jomiy javonidan tavajjuh yo'q, narsadan tavajjuh hech gap yo'q degan. Bu Ukraina va Rossiya bu vaqtlardan bizga ham avvalda kelaydi. Bu olish bilan xeyli qimmat bo'lgan jang uchun bu jang xeyli ta'sir qilgan Afg'onistonga. Iqtisodchi Atiqulloh Matin nazarida bir qator ichki va tashqi omillar sabab Afg'oniston og'ir vaziyat bilan yuzlashmoqda. Taliban guruhi Afg'onistonni nizomiy yo'ldan tasarruf etgandan keyin yuzlarcha o'sha mutashabbis tijorlar Afg'onistonni tark etib, hamsoya mamlakatlarga borib sarmoya yotqizdilar va ikkinchi tomondan 9 milliard dollarga yaqin Afg'oniston sarmoyasi Amerika hukumati tomonidan muzlandi yo raket bo'ldi. Uchinchi omil esa Afg'onistonda faoliyat yuritib borayotgan kichik katta fabrikalar necha omil bois. Birinchidan iqtisodiy omil, ikkinchidan esa o'sha barq enerjisi yo'qligi sabab o'z faoliyatlarini to'xtatib qolgan, o'z faoliyatlarini to'xtatgan va bunablar sabab bo'lganki, minglarcha odam o'z ishini qo'ldan bersa va qashshoqlik darajasi kuchaysa. Afg'oniston doim xorijiy mahsulotlarga tayanib keladi. Ichki tadbirkorlik va qishloq xo'jaligi mahsulotlari o'z o'rnini topa olmagan. Birinchidan o'sha Afg'oniston hozirgi hukumatni dunyo bilan aloqa qurish kerak. Ham siyosiy va ham iqtisodiy aloqa qurish kerak. Ikkinchidan esa Afg'oniston o'sha puli hozir Amerikada raket bo'lgan, Amerika hukumati tomonidan raket bo'lgan va buni ochish kerak, buni ochilishi kerak. Afg'oniston iqtisodiy vaziyati uchun juda katta ahamiyati bor. Va uchinchidan esa hozirgi hukumatga endi bilmadim bu zarfiyat bormi yo'qmi, lekin o'sha kichik katta bizneslar yo kichik oilaviy bizneslarni rivojlantirish kerak va ularni kuchaytirish, qo'llab-quvvatlash kerak. Xalqaro hamjamiyat va insonparvar tashkilotlar Afg'onistonga yordam jo'natar ekan, bu ko'makning katta qismi muhtoj oilalarga yetib bormayotgani aytiladi. Taliban rasmiylari bunda yordamlarni o'z yaqinlari bilan baham ko'rayotgani iddao qilinmoqda. Toliblar esa bunday iddaolarni rad etib keladi. Abdulbasir Ilg'or, Amerika ovozi uchun.